Meni to'yim bo'lyapti. Men Davron akani tanladim. Axir biz ahdlashgandik-ku. Baxtli bo'ling. Nima dedi? U boylikni tanladi. Kim? Nargiz. Behruz, yomg'ir yog'ayapti. Panaga o't. Mayli. Yomg'irda ko'z yoshlar bilinmaydi. Yur, PlayStation o'ynaymiz, kayfiyat ko'tariladi. To'g'ri aytasan. Yur. Siqilgim kelyapti. Yig'lagim kelyapti. Voy, Behruz, mana uni taqvor eshitilyapti. Siz Davron akaga o'xshab menga qasr qurib bera olasizmi? Xohlagan narsamni muhayyo qila olasizmi? Yo'q.